Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Afsuski, jinoyat to'g'risida bila turib yolg'on xabar berish uchun jazo muqarrar bo'lishiga qaramay, ayrim shaxslar tomonidan ushbu noqonuniy xatti-harakat sodir etilayotganligi achinarlidir. Joriy yilning 19-sentyabr kuni soat 22:00 Oltinko'l tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining 102 qisqa raqamiga murojaat qilib, unda soat 21:00 o'ziga tegishli Lacetti rusumli avtomashinasini Oltinko'l tumani Ko'makay mahallasi hududida joylashgan Faiz Ali oshxonasining oldidan noma'lum shaxs tomonidan olib qochib ketilgani haqida xabar bergan. Mazkur holat yuzasidan hodisa sodir bo'lgan joyga tergov tezkor guruhi a'zolari chiqishi ta'minlanib, ko'zdan kechirish davomida murojaat qilgan fuqarodan avtomashina jarima maydoniga joylashtirilganligi haqida rasmiylashtirilgan dalolatnoma hamda unga tegishli bo'lgan iPhone 11 rusumli telefon apparati bayonnoma orqali ichki ishlar bo'limi ixtiyoriga olindi. O'rganishlar davomida shu yilning 19-sentyabr kuni arizachi fuqaro o'ziga tegishli Lacetti rusumli transport vositasini o'ziga avvaldan tanish bo'lgan shaxsga berib yuborganligi hamda ushbu tanishi avtomashinani tegishli hujjatlarsiz boshqargani sababli yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan jarima maydoniga joylashtirilganligi hamda fuqaro avtomashinasini noma'lum shaxs tomonidan olib qochilganligi yuzasidan yolg'on xabar berganligi ayon bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Oltinko'l tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 237 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mamlakatimizda xotin-qizlarning ijtimoiy faolligini oshirish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, kasb-hunarga jalb etish orqali bandligini ta'minlash, vatan taraqqiyoti va jamiyat hayotidagi o'rnini kuchaytirish borasidagi ishlar davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Shu munosabat bilan oilalarning barqaror bo'lishi, ayollar bandligini ta'minlashga doimiy e'tibor qaratilmoqda. Ichki ishlar vazirining o'rinbosari general-mayor Bekmurod Abdullayev tomonidan joriy yilning iyul oyida Andijon viloyatida o'tkazilgan tezkor yig'ilishda belgilangan topshiriqqa asosan ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlarini aniqlash va ularning bandligini ta'minlash bo'yicha maqsadli chora-tadbirlar belgilanib, bu borada bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tomonidan ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan oila a'zolarini bandligini ta'minlash, har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha kreditlar ajratish maqsadida barcha mustaqil boshqarma, bo'lim, Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlarining ro'yxatlari shakllantirilib, ular ishtirokida targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. Tashkil etilayotgan bu kabi tadbirlar oilalarda sog'lom muhitni shakllantirishga, ularga qo'shimcha daromad keltirish orqali moddiy holatini yaxshilashga va eng asosiysi oilalar mustahkamligini ta'minlashga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining tegishli farmoyishlariga asosan ichki ishlar organlarining barcha xizmat sohalari hamkorligida giyohvandlik vositalarini chetdan kirib kelish yo'llarini to'sish, taqiqlangan o'simliklarni noqonuniy yetishtirilishini oldini olishga qaratilgan Qoradori 2024 keng qamrovli tadbirining 2-chi bosqichi joriy yilning 1-avgust kunidan 30-sentyabr kuniga qadar respublikamizning barcha hududlarida o'tkazilishi belgilanib, tadbir doirasida Andijon viloyatida ham qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan ushbu keng qamrovli tadbirning o'tgan davri mobaynida hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida jami 196 giyohvandlik vositalari bilan bog'liq holatlarga qonuniy choralar ko'rilib, 15 kilogramdan ziyod turli xil giyohvandlik vositalari daliliy ashyo sifatida olindi. Shuningdek, tadbirning asosiy maqsadlaridan biri ekib yetishtirilishi taqiqlangan ko'knori va nasha o'simligini parvarishi bilan bog'liq jami 110 holatlar aniqlanib, qonuniy choralar ko'rilishi ta'minlandi. Misol uchun Asaka tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan Qoradori 2024 tadbirining 2-chi bosqichi davomida tumanning bir qator mahallalarida istiqomat qiluvchi bir necha fuqarolarning xonadoni ko'zdan kechirilganida ularning tomorqalaridan jami
39 tub nasha o'simligi. Buloqboshi tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirlar davomida esa bir necha shaxslarning hovlisidan 21 tub nasha o'simligi. Oltinko'l tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda ko'plab aholi yashash xonadonlaridan 34 tub nasha o'simligi. Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlarda esa bir necha shaxslarning tomorqalarida jami 46 tub nasha o'simligi parvarish qilib kelinayotganligi aniqlangan. Yuqoridagi holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-chi moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Andijon viloyatida esa qoradori 2024 keng qamrovli tadbirining 2-chi bosqichi doirasidagi tadbirlar davom etmoqda. Diqqat, qidiruv. Andijon shahar Nayza Qayrag'och mahallasi Yangi Shodlik ko'chasi 3-chi uyda yashagan 2008 yilda tug'ilgan Qobiljonova va Muhayyo hamda 2010 yilda tug'ilgan Qobiljonova va Rayona Shuhratbek qizlari shu yilning 29 avgust kuni yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Bedarak yo'qolgan Qobiljonova va Muhayyo hamda Qobiljonova va Rayonalar haqida biror ma'lumotga ega bo'lgan shaxslardan 102 qisqa raqamiga yoki Andijon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 74-299-19-30-91-484-12-18 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingizni so'raymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Meni farzandlarim 29 kuni avgust kuni chiqib ketgan soat 4:00 da 2008 yil Qobiljonova Muhayyo, 2010 yil Qobiljonova Rayona bedarak yo'qolib qolishdi. Shularni ko'rgan bilganlar bo'lsa, ichki ishlarga telefon qilishinglarni iltimos qilamiz. Mana 20 kun bo'ldi. 20 kundan beri istayapmiz, topa olmayapmiz. Hamma qidiryapti. Bilgan ko'rganlar bo'lsa, iltimos yordam beringlar menga. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.